Uzun barglaridan turkcha dolma. Kerakli masalliqlar. Qo'y go'shtining son qismi 500 gram, sholg'on simon piyoz 5 ta, pomidor 2 dona, guruch 2 osh qoshiq, uzun barglari 500 gram, sariyog 4 osh qoshiq, maydalangan murch, tuz. Tayyorlash usuli. Tayyorlash uchun go'sht to'g'rab, go'sht maydalagichdan o'tkaziladi. Piyozni tozalab, mayda to'g'rab, qizartirib qovuriladi. Guruch yuviladi. 3-4 stakan suv quyilib, past olovda dimlanadi. Pomidor po'stidan tozalanib, mayda to'g'ralib, qiymaga qo'shiladi. Qiymaga qovurilgan piyoz, tuz va murch guruch qo'shib aralashtiriladi. Uzun barglari suvda qaynatilib, keraksiz qismlar olib tashlanadi. Har bir bargga ozroq miqdorda qiyma solib o'raladi. Tayyor bo'lgan dolmalarni qozonga yoki kastrulga solib, yog' qo'shiladi. 2 stakan suv qo'shiladi. 35-40 daqiqa dimlanadi. Ustiga qaynoq holda yogurt va smetana qo'shib, dasturxonga tortiladi. Yoqimli ishtaha.